davlat korxonalari tomonidan umumiy federal miqyosda, misol uchun bugungi bayram munosabati bilan hech qanday dam olish kuni belgilangani yoki dam olish soatlari belgilangani yo'q. Faqatgina hududiy ichki ishlar vazirligini bo'limlari tomonidan chora-tadbirlarni mana shu bugungi bayram munosabati bilan chora-tadbirlarni kuchaytirish, ya'ni xavfsizlikni kuchaytirish masalasida ayrim bir choralar ko'rilgan xolos. Misol uchun aytaylik, Soborная мечеть, ya'ni mana shu Rossiya Federatsiyasidagi eng katta namunaviy deymiz, mana shu masjidda to'rtta chorrahada barcha magazinlar, banklar, hattoki mana shu Moskva shahridagi ichki ishlar bo'limi tomonidan bekilgan. Mana shu hayit namozi vaqtiga. Odatda biz musulmonlar bunaqa kunlari ishdan yoki ruxsat javob so'rab chiqishadi yoki ham ishga borishmaydi, oldindan ogohlantirib. Lekin misol uchun ish beruvchi tomonidan tegishli, misol uchun aytaylik, o'zlarining diniy e'tiqodi tufayli bayram kunlariga yoki dam olish kunlariga ega emas ular. Shuning uchun aytishim mumkinki, menimcha mana shunaqa jasoratli bo'lganlari 30% bo'lsa, qolgan 70% albatta chiqmaydi bunaqa tadbirga qurbonlik qilish uchun ma'lum bir joylargina belgilangan shu joylarga kelib qurbonlik qilish mumkin. Endi bunday joylarda qatorida nafaqat masjidlar, balki manaqa mahalliy, ya'ni shu musofirlar yig'iladigan choyxonalar, madrasalar bor mana shunaqa joylardagina qilish mumkin. Qo'yni o'rtacha narxi biz ham oilamiz uchun surishtirganimizda 200 rubl kilosidan boshlanadi. Eng arzoni 199, lekin uni topib bo'lmaydi. Aytaylik, 2 kunda ichida 50 ta qo'ng'iroq qabul qilgan bo'lsam, 2 kishigina o'sha qurbonlik masalasida konsultatsiya oldi. Shundan keyin chiqib aytalamanki, aytaylik 100% muhojirlarimizdan 10%idagina bunday imkoniyat bor. Chunki bilasiz, patent to'lovlari, bundan tashqari mana hozirgi yangi o'zgarishlar bilan registratsiya masalalari qiyinlashib qolgan ancha. Bundan tashqari hozir sezon muhojirlar juda ham Rossiyaga ko'p kelayotgan vaqti, chunki mana shunaqa vaqtda yanada ko'payadi. O'zbekistondan kelayotganlar ish masalalari qiyinroq hozir shunaqa qurbonlik uchun.